Assalomu alaykum aziz do'stlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ustage kanali. Bugungi videoda texnologiyalar olamidagi va smartfonlar dunyosidagi xabarlarni sizlarga yetkazishda davom etamiz. Videoni boshlashdan oldin video rivoji uchun bittagina like bosishingizni va kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam boshladik. Do'stlar, ushbu videoni boshlashdan oldin sizlarga O'zbek YouTube'da yangicha yo'nalishda ijod boshlagan A77 kanalini sizlarga tavsiya etamiz. Bu kanalda turli xil eksperimentlar va qiziqarli videolarni ko'rishingiz mumkin. Buning uchun esa video ostida va kommentariyada qoldiriladigan havola orqali o'tib, ushbu kanalga obuna bo'lishingiz, videolarga like bosib, qanday eksperiment ko'rishni xohlayotganingizni shunchaki izohda yozib qoldirishingiz kifoya. Ha, aytgancha do'stlar, kommentariya yozayotganda Ustage kanalidan salom deb qo'ysangiz juda ham xursand bo'lardik. Apple ixlosmandlari bu yil chiqqan hamyonbop iPhone SE 2020 modelini uzoq kutishgan edi. Insiderlarning ma'lumotlariga ko'ra, mazkur turkum yana davom etadi va Cupertinoliklar endi o'z fanatlarini intiq qilishmaydi. Apple Rumors Lex Nickley foydalanuvchining yozishicha, kelasi yili iPhone SE turkumida bir emas, naq 3ta yangi smartfon chiqadi. Ularning hozirgacha ma'lum bo'lgan xususiyatlari quyidagicha. Birinchisi, ekrani 5.5 dyumlik A13 Bionic protsessorli model. Bunda qo'shaloq keng burchakli va telefoto obyektivli kamera qo'llanadi. Touch ID barmoq izi skaneri uyga tugmachasida bo'ladi. Ikkinchi model diagonaliga 6.1 dyumlik A14 Bionic protsessorli smartfon. Bu modelning dizayni iPhone 11 uslubida, ammo Touch ID sensori yon tugmachasiga o'rnatiladi. 3-chi model display 6.1 dyumlik A14 Bionic chipsetli iPhone, bosh kamerali, keng burchakli, o'ta keng burchakli. Bu smartfonning daktiloskopi displeyga integratsiya qilinadi. Insiderning ushbu ma'lumotni 2 oy avval olganini ta'kidlagan. Mazkur smartfonlarning narxlari $500 dan past bo'lishi kutilmoqda. Janubiy Koreyalik yetakchi texnologik kompaniya smartfonlarda Find Me Mobile servisi mavjud. Foydalanuvchi o'z qurilmasini yo'qotib qo'ysa, uni ushbu servis yordamida internet orqali topishi mumkin. Samsung endi mazkur servisga Offline Finding, offline qidirish nomli yangi funksiya qo'shdi. Nomidan ham anglashilib turganidek, bu bilan endi hatto internetga ulanmagan bo'lsa ham smartfonni topish mumkin. Internetsiz ham topish uchun qidirlayotgan qurilmada offline finding funksiyasi faollashtirilgan bo'lishi lozim. Shundagina boshqa bir Samsung Galaxy smartfon orqali uni topish imkoni bo'ladi. Mazkur yangilikka mashhur XDA Developers resursi muharriri Max Weinbach e'tibor qaratgan. Offline finding funksiyasi quyidagicha tavsiflanadi. Ushbu funksiya sizning smartfoningizni boshqalarning Galaxy qurilmasi yordamida topish imkonini beradi. Hattoki u internetga ulanmagan bo'lsa ham, shuningdek u yo'qotib qo'yilgan Galaxy device'lari yaqin atrofda bo'lsa, ularni sizning smartfoningizni qo'llagancha topish imkoni taqdim etadi. Bundan tashqari, agar oxirgi marta ushbu smartfonga ulangan bo'lsa, aqlli soat va quloqchinlarni ham topish mumkin. Payqagan bo'lsangiz kerak, offline finding funksiyasining bitta lekini ham bor. Ya'ni, agar bu funksiyani faollashtirib qo'ysangiz, atrofingizdagi boshqa Samsung smartfonlari egalari sizni topishi mumkin. Shunday ekan, boshqalarga ko'rinmaslik muhimmi yoki telefoningiz yo'qolib qolsa uni topish imkonimi? O'zingiz tanlaysiz. Shu bilan bugungi videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.